kun 26-yanvar. O'sha burgalik odamni juda ham ko'p. Hamma qayoqda o'tirib ketyapti sekin-sekin. Biz ham sekin joylashamiz. Mashina bu yoqda ham ko'p. Havo juda ham yaxshi, soat 10 bo'ldi. Alloh ovimiz nasib qilsa, bersa videoga qo'yib boramiz. Keling, mana shu joy topib joylashib oldik. Qarmoq tashladik, ikkita qarmoq. Donga tashladik, donga qilib. Ikkitadan kichkina irmog'i bor. Odam ko'p. Bitta yarimta olganlar ham bor, kichkina karascha. Lekin bu yoqdan bu yoqqa yurganlarga gapiga qaraganda hech qayerda chiqish yo'q ekan, yaxshi emas bugun. Chunki bugun quyosh chiqib yaxshi kun bo'lib turibdi-da. Sovuq kunlar yaxshi chiqdi bu yoqlarda bari. Mayli endi. Biz Allohdan nasib qilgan bo'lsa olamiz. Soat mana 2 ga yaqinlashib qoldi. Lekin hali bitta baliq chiqmadi. Ancha joyga suzib aylanib ancha ko'p joylar ko'rdim, yaxshi ekan joylar. Lekin mana o'tiribdi hamma, mana narigi betdan mashinada keladiganlar loyga botib, o'sha tomondan ham yaxshi chiqqan mana. Mana shu kanallarda aylangan mana shu joydan chiqqan. Lekin jimjit, mana qayachilar ham. Bu yoqdagilarda ham, bu yoq ham jimjit. Bittami yarimta olgan ko'rdim, kichkina karascha. Endi joy yo'q deb bo'lmaydi. Asosan jimjit, hamma bugun bekor kelibman deb o'tiribdi. Har doimgidek biz ham chiqmagan kunda chiqamiz har doim. Bugun ham xuddi shunaqa. Hamma joy o'ta jimjit. Men birinchi marta qayoqda keldim, lekin mazza qilib suzib yuribman. Hamma ketib bo'ldi. Sekin qaytamiz. Yo'lda ham bir joy ko'rsa ko'ramiz. Hozir qaytamiz. Chiqmagandan keyin yo'qda, iloji yo'qda. Ko'rgandan ham foyda yo'q, lekin foyda yo'q emas. Kim chiqib qolishi mumkin kechga yaqin, endi bilib bo'lmaydi. Lekin hamma ketyapti sekin-sekin. Ketamiz. Bu joylarga birinchi marta kelishim. Oldin mashinada pastda qolardim ko'prikka yaqin. O'tgan safar ham kelganman, hech narsa tushirmay ketganman ko'prikka yaqin. O'sha kun ham baliq chiqmagan. Endi bu marta qayoqda kirdim ichkariga, juda yaxshi joylar ekan. Qayoqda joy muammo bo'lmas ekanda, shunisi yaxshi ekan. Keyin joy yoqmasa ko'chish ham yaxshi ekan, qayoqda oson ekan. Shu aylanib suzib yurdim men yerda. Zerikmadim. Umrimda birinchi marta qayiqda yurishim suvda. Menimcha oldin ham yurib ko'rmadim. Birinchi o'tirganda joyda aylanib qoldim, ancha yurib keyin bo'ldi. Men endi ancha moslashdim. Joy masalasida muammo bo'lmas ekan. Baliq sakradi. Baliq yo'q emas. Holati borlar, baliq ko'p. Turibdi bir joyda, to'da bo'ldi ya. Baliq ko'p. Lekin harakat yo'q.
Odam ko'pligi kelaveradi, o'rniga boshqa ishga o'tiradi. Ketaveradi, o'rniga boshqa ishga o'tiradi. Oğlum ben çıktım aga. Ne? Çıkarttın. Neşte çıktı? Aşırttan mı?